Assalomu alaykum. Bugun ustozimiz Shayxurrais Abu Ali ibn Sinoning ucuz kitoblaridan 6 zaruriy omil to'g'risida bo'ladi mavzuimiz. Demak, 6 zaruriy omil. Bu to'g'risida juda ham ko'p aytib o'tilgan. Xosatan akamiz Nodir Alimov ham bu to'g'risida juda ko'p gapirganlar. Demak, inson tug'ilibdiki, ta u vafot etguniga qadar sog'lik yoki kasallik mana shu 6 zaruriy omilning buzilishi. Biz o'sha kasalliklar bo'ladi. Demak, shularga ham mana shu 6 zaruriy omil o'z kuchini o'tkazadi. Ya'ni havo, ichimlik, keyin riyozat, ya'ni jismoniy tarbiya, bo'shallash, ruhiy holatlar, uyqu, uyg'oqlik, harakat va sukun va boshqa bir nechta insonga har tomonlama o'z quvvatini, ya'ni kuchini o'tkazib turadi. Ana endi bugun shu 7-6 zaruriy omil to'g'risida men sizlarga aytib o'taman. Demak, 6 zaruriy omildan birinchisi havo, ya'ni nafas olayotgan havoyimiz to'g'risida bo'ladi. 131. Havoga quyoshning hukmlari, ya'ni ta'siri bor. U hukmlar yil fasllarida yoritqichlarga tushishida ayon bo'ladi. 132. Iqlimlarga ham uning, ya'ni quyoshning ta'siri bor. Bu haqda aytib o'tildi. 133. Havo har bir chiqadigan va botadigan yoritqichlar oralig'idagi masofa miqdoriga nisbatan ham o'zgaradi. 134. Aftob, ya'ni quyosh yulduzga qachonki yaqinlashsa, havoda alangalanishni uyg'otadi, ya'ni havoni qizdiradi. 135. Yulduz qachon quyoshdan uzoqlashsa, havo bir oz sovigan ko'rinadi. Agar naqs, ya'ni kunlari yaqinlashishida bo'lsa, sen kishilarga o'z chorasini ko'rishga hukm qilaverasan deb aytayaptilar. Ya'ni naqs degani munajjimlarni bashoratiga ko'ra ba'zi bir yulduzlar o'sha yomon yulduzlar bo'lar ekan, ya'ni haftaning yomon kunlari bo'lar ekan va yulduzlarni yaxshi kuni bo'lar ekan. Xo'p. Munajjimlarning ro'yiga ko'ra, yulduzlarning ba'zisida nuhus, ya'ni bexosiyatlik, ba'zisida esa su'ud xosiyatlik bo'ladi. Ya'ni 136-qoidada ustoz aytayaptilarki, agar o'sha yulduzlarni baxtsiz kunlari yaqinlashgan bo'lsa, san odamlarni, demak, unga qarshi bo'lgan, ya'ni o'z chorasini ko'rishga hukm qilaver deyaptilar. Va agar su'ud, ya'ni yaxshi kunlar, ya'ni baxtli kunlar bo'lsa, u yerda sen sihat salomatlikning hammasiga hukm qila olasan deb aytdilar. Ana endi shahar, mamlakat joylariga qarab havoning o'zgarishi, ya'ni o'sha havo to'g'risida 6 zaruriy omillar eng asosiysi deb aytdik. Demak, biz yashayotgan mamlakat, ya'ni joylarning ham o'z, demak, havosini, demak, o'zgarib turishi bor ekan. Ya'ni biz yashayotgan joyni havosi har xil bo'lar ekan, turlicha bo'lar ekan. 138-qoida. Agar qaysi bir shahar tog' ustida joylashgan bo'lsa, u yerda boshqa yerga
nisbatan soğuk bo'ladi. Agar shahar tog'lar tagidagi chuqurlikda joylashgan bo'lsa, unda mizojida issiqlik bor deb hukm qil. 140-qoida. Agar shahar tog'ning janubiga joylashgan bo'lsa, unda issiq shamol esib turishiga hukm qilinadi. 140. Agar shahar tog'ning janubiga joylashgan bo'lsa, unda issiq shamol esib turishiga hukm qilinadi. 141. Agar tog'lar u shaharning janubida bo'lsa, shimoliy shamolning sovug'i unga ta'sir qiladi. Agar bu tog'lar g'arb tomonda bo'lsa, u shaharning havosi og'ir bo'ladi. Sharq tomonda bo'lsa, havosi ozoda bo'ladi, toza bo'ladi deb aytibdilar. Ana endi dengiz va shamolga qarab havoning o'zgarishi. Dengizda bu hukmning teskarisi bor. Bu haqda ilm ahllari shunday deyishadi. 144-qoida. Shamollar havoda mizoj o'zgarishi paydo qiladi. Yirtqichlar oralig'idagi masofa miqdorida paydo bo'lgani singari. 145. Janub shamollarida harorat va namlik bor. Shuning uchun ham ba'zan undan sasish vujudga keladi. 146. Sovuqlik va quruqlik shimoldan esadigan shamolda bo'ladi. Shuning uchun yo'talga zarar beradi, ya'ni uni kuchaytiradi deb aytayaptilar. 147. Sabo shamoli. Sharq tomondan esadigan shamolda harorat va latiflik, dabur, ya'ni g'arb tomondan esadigan shamolda esa sovuqlik va zichlik bor. Ya'ni bu narsani men sizlarga aytib o'tishim asosiy sababi shuki, biz yashayotgan muhit, ya'ni mamlakat, qabila yoki o'sha qishloq desak ham bo'ladi. Shu joydagi atmosfera, ya'ni shu joydagi muhit bizning salomatlikka juda ham kattakon ta'sir etadi. Ayniqsa, demak, havo, toza havo. Hozir hammaga ma'lumki, atrof muhit zaharlanib yotibdi, ya'ni turli xil gazlar va zavod va fabrikalardan chiqayotgan turli xil ximiyoviy gazlar insonga o'z ta'sirini o'tkazib, saraton kasalliklari yoki de boshqa demak tuzalishi og'ir bo'lgan kasalliklar, jigar sirrozi yoki de o'pkada bo'ladigan turli xil patologik, ya'ni kasallik holatlari ham mana shu toza havoning buzilishidan vujudga kelmoqda. Ibn Sino ham birinchi o'ringa demak toza havoni qo'yyaptilar. Nega? Agar havo toza bo'lsa, tanamizga demak toza kislorod, ya'ni toza havo kiradi. Toza havo kirgandan keyin butun bir hujayra to'qimalarining oziqlanishi yaxshi bo'lib, inson demak yaxshi, sog'lom bo'lib yashaydi. Ya'ni miyaga, butun bir a'zolarga, demak havo o'ziga ko'p talab qiladigan a'zolarga, ya'ni kislorod o'ziga ko'p talab qiladigan a'zolarga yaxshi sifatli toza havo yetib boradi. Mana endi azizlar, demak 148-qoidada ustoz aytayaptilar. Har bir yeri, zah va atrofi ochiq, namlik bo'lgan va chuchuk suvlik hovuzlarga ega bo'lgan mamlakatlarning mizojida albatta rutubat bo'ladi deb aytmoqdalar. 150-qoida. Agar biror mamlakat qoyalarga va tuzlik suvga yaqin bo'lsa, havoda yaqin bo'lsa, havoda quruqlik paydo bo'ladi. Yana yashaydigan joylarga qarab havoning o'zgarishi. 151. Juda ko'p ochib turiladigan yashash joy hamma shamollarga ochiq duchor bo'ladi. 152. Qishda, ya'ni kun sovuq paytida qishda uning sovug'i, yozda esa issig'i bo'ladi. 153.
Yer ostidagi dahliz uy, yer to'lagi yuqoridagi hukmlarning teskarisi bilan hukm qil. Demak, keyingisi. Yana bir shunaqangi joyi bor ekanki, ustimizdagi, ya'ni libosga qarab turib, kiyim-kechakka qarab turib, havo ta'sirining o'zgarishi. Libosga qarab, ya'ni usti boshimizdagi kiyim-kechakka qarab havoning o'zgarishi. 154. İpek ve paxtadan tayyorlangan kiyimlerde ısıqlık, sayqal berilgan ve kanopdan işlenganlarda ise soğukluk bo'ladi. Momoq bilan yungda ısıqlık bo'ladi. Shu bilan birga ularda ozgina quruqlik ham bor. Keyingisi, xushbo'y o'simlik atir, atir kabi hidlanadigan narsalarga qarab havo ta'sirining o'zgarishi. 156. Har bir xushbo'y o'simlik va har bir gulning mizojiga harorat bilan hukm. 157. Ulardan hozir aytiladigan 5 ta narsani istisno qil. Murda, tol va nilufar. 158. Qizilgul. O'z rangida turgan qizilgul va gunafsha albatta bular sovuqlik bilan is beradi. Mizoji sovuq bo'ladi. Sandal yog'ochi va sandal yog'ochi va kofirdan bo'lak xushbo'y modda va atirlar issiqlik bordir. Sandal yog'ochi va kofirdan bo'lgan xushbo'y modda va atirlarda issiqlik bordir. 160. Ranglarning ko'zga foydalisi rangi qora bo'lgani yoki yashil bo'lganidir. 161. Oq va sariq ranglar yog'dusini sochsa zarar bo'ladi. Chunki ularning yog'dusi insonni ko'rish qobiliyatini, ya'ni uni quvvatini juda ham pasaytirib yuboradi. 161. Oq va sariq ranglar yog'dusini sochsa zarar bo'ladi. Chunki ularning yog'dusi ko'zning ko'rish quvvatini taratib yuboradi. Ana taratib yuboradi.